atirgul boshida g'uncha bo'ladi va sekin-sekin ochilishni boshlaydi. Va eng chiroyli ochilgan periodi mana shu o'rta me'yorida ochilgan payti bo'ladi. Mana endi hozir bu atirgul kattalashadi ochilib va sekin-sekin so'lishni boshlaydi yaproqlari. Keyin sarg'ayadi va sekin-sekin qurishni boshlaydi. Qaranglar, lekin bu atirgullar qo'limda uzilgan atirgullar uzilgan holatida mana 2 soat uni umri. Lekin o'sib turgan joyida ochilsa, bilasizlarmi? 2 hafta ochiladi. Ya'ni bunaqa go'zallikni men o'ylaymanki, o'sib turgan joydan uzib olish gunoh deb hisoblayman. Shuning uchun ko'p joyda gul o'sib turgan, ochilib turgan bo'lsa, uzishga bilasizlarmi, achinaman. Uzganimizda bitta odam bundan xursand bo'ladi. Lekin joyda ochilib tursa, tasavvur qilinglar, nechta odam ko'rsa ham bu atirgullar hammasini bag'rida ochiladi. Shuning uchun ham hech qachon o'simliklar gullagan paytida uzib olib, o'zingizlar uchun anaqa qilmanglar-da. O'zingizlarni nafsinglarni o'ylab uzib olmanglar gullar. Bu gullardan bilasizlarmi? Ko'pchilik xursand bo'lish kerak. Uning uchun bu gul joyida uzilmagan holda turishi kerak. Mazza.